Hello bro, hammaga hello. Biz mana mira savdo qilib oldik. Bizlarda man va Faxriy aka Maysun. Endi biza senimiz almas topish. Ha, hozir biz video chiqarmoqchimiz. Oppa. Mana o'zi yonimizdan Mirch bir деревня chiqdi. Qishloq, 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 tez, tez, tez. Borish kerak. Mana hozir qani kirib ko'ramiz. Izumrud. Yo, bitta hozir hech narsa bo'lmaydi. Shuning uchun birinchi taxta chopib olaylik. Ovqatim kerak-da. Ha, mayli, keyinroq, hozir mana taxta chopib olaylik. Taxta. Ha, mana tushdi. Iflos. Nomas, nomad. Nima bo'lyapti? Itim sindirganim, прикол. Daraxtlar. Ana hangi sizga? Voy, sabr. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Mana bu hozir bu bizning mana shunaqa Minecraftdagi birinchi videomiz. Agar kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, shu motivatsiya bo'lar, degan shunday videolar chiqaramiz. Hozir biz shuni ukam bilan, ukam kelganda ukam bilan birga boshlayapmiz. Uning ham kanali bor. Hali anaqa ochilgani yo'q uning kanali. Men 5 ta video qo'yganman, lekin men ham unchalik yig'magan. Bu birinchi o'zimning shaxsiy gapirib qilgan anaqa videoyim bo'lar. Shu uchun motivatsiya uchun like va obuna bosib qo'ysangiz, yana shunaqa videolar chiqib turadi. Endi bo'ldi, yetadi hozirchaga. Endi yursak esa olamiz. Sizda nechta bo'ldi? Menda 13 ta 50 ta bo'ldi. 13 tadan. Mana bunday qilamiz. Mana qani endi nima olish kerak mana? 8 ta bo'ldi. Bitta kirka olamiz, toporni yonaveramiz. Toporni bir yer toshdan sindiramiz. Nefas bir tongdan tushib, ana Tosh kerak. Diğer chiqib, diğer masalasidan qanday tosh olishimiz kerak. Hozir kuchayamiz. Amir! Amir ko'rasan, temir chiqdi menda, temir. Turing qani. Maniki bu. Nimaga qilasan? Maniki bu. Xo'p. Men qochib Bilyat, anaqa olib ketibdi. Bitta temir. Men temir kirgan edi. Mana bu. Bo'ldi, men qotib qolyapti-da, nimagadir? Nimaga qotib qolyapti? Bir ana quvor shunaqa. Yaxshilab. Menda bar bilan to'la. Ha, bo'ldimi? Mana 5 ta temir, voy, bitta etmay qolar ekan. Mayli endi. Endi toshdan topor yasab olaman. Topor yasaldi. Bu narsa kerak emas. Ko'z. Bu kerak emas o'zi. Turib turasizmi? 5 ta qoldi, voy. Almaz, endi qachon topamiz shuncha anaqa qilayotgan bo'lsak? Faqat o'zi qolmasa bo'ldi-da. Amir, qara, hozir biz birinchi anaqa uy quramiz. Ha, uy qurish yaxshi. Uy quramiz, undan keyin hozir o'zimga temir kirka yasayman, konga tushamiz. Xo'pmi? Yoki men o'zim ko'rib ketaman, olmos topsam aytaman. Shu bilan video yakuniga yetadi. Amir, sen ham meni oldimda yurgin, senga anaqangi zapis bo'ladi-da. Xo'pmi? Ko'mir topdingizmi, ko'mir? Mana. Yo'q, hozir mana obunachilar hozir zerikib qolmasliklari uchun gapirib turibmiz. Hali biz hozir biz endi uy quramiz. Uy qursak, Uyni ham juda katta qilmaymiz. Ozginagina. Biraz turbucha karabka qo'yaveramiz. Bizga hozircha kerak emas. Qum. Qumda nima kerak bu? Ana oynalar. Ha, lapatka nimaga yasalmi? Mana mayli, qumni hozir men olaman. Amir hozir dengiz quyilasin suvga. Ye, quyilmadi-ku. Ye. Ye. Nima qoldi? Yo. Bila. O'lib ketib, voy, nima yapaman? Onang. Nima? Uf. So'kinma. Ay, dot! Bo'ldi, bo'ldi. O'lib qolmadingmi? Ha. Oh, yaxshi. O'zi o'ldirmoqchi edim. O'ldirmoqchi edim. O'ldirmoqchi edim. Mayli, o'lib ketmang. Endi videoni uzoqqa cho'zish kerak-ku. Obunachilar, zerikib qolmasizlar. Mana shu ukam ham anaqa yoshligidan beri video olib keladi, lekin o'zi shaxsiy telefon bo'lmagan. Shuning uchun video joylamagan. Hozir endi anaqa joylaymiz. Birinchi videosini qo'yadi hozir bu ham endi. Ay ana. Alo. Sen Obunachilar, lekin mani ham oldingi kanalim bor edi. Lekin o'sha o'zay qo'yganim dedi. O'sha eski kanalimga kirib ko'rsanglar, mani ko'rasizlar-da. Har xil futbolni to'g'risida tushunasizlardi. Nomi nima edi u kanalning endi? Esimda yo'q. Ular qanaqa, unda qanaqa ko'radi ular? Ukam hali yoshda. U nomini bilmaydi, sizlarga kir deyapti. Mayli. Katta endi. Bu yoqda Qumoli maniki o'zimda. Qolib ketibdi. Endi nima qilamiz? Ey. Qani endi Topshiraman. To'ta. Oddiy daraxt. Voy, necha marta yashagashim kerak. Endi ikkita yasab beraman, bitta. Mana uchta, baqa ikkita. Tak. Yetadi menimcha. Baqa tak. Mayli, buni qo'yamiz. Bo'la. Bu qo'yashini endi. Irongiz ikkita bo'ldi. Yana birda kerak, birda. Birta. Qornim ochiqyapti. Mayli, endi bitta kelsa bo'lay. Qolgan temir sanga. Stop, to'xtang. Bittasi ko'rdimda. Kirka. Bo'ldi, Amir, mana. Qaydasan? Nima odamsan? Amir baki? Baki? Yo'q, man. Sen qo'ylarni chopib turavermay, mayning qilaman mana shular. To'xta, orqangdaman. Ma, bu temir sanga. Undan keyin pechkalarda ham temir bor, lekin pechka versaklarini olmayin. Versakni o'zim olib ketaman, pechkani olmayin. Bitta temir bor ekan. Mana bu yerda Amir, pechkani ichida bor. Aytish kerakmi? Bittalar. O'zi bittagina temir bor. Man bittasi ko'rib qoldim. Ha, ona endi jonim ovqatim qolmayapti, ketdimi? Yana tashla. Zo'r narsa topib qoldim. To'xta. Mana-ku. Maniki. Anaqa topib nima edi? Kompot uyini topibdi. Maniki deb yuribman. Voy, suvga qanab yuraman man. To'xtang. Yerda nimadir bor. Ne? Ichida nima bor ekan? Zumrud topdim. Ikkita zumrud. Qani bo'ldi? Ikkita olma ham topdim. Qoch bolalar. Bermasin. Shunda hammasi oğlum. Birga bir post qilamizmi? Berildi. Yo'q. Bilmayman. Yepagina. Kallaga hozir mana shularni sug'oraman. Ber. Yo'q. Ber. Yo'q. Pechkadagi temirni o'zimga. Hop. Ertal. Hadi pechkada temir o'ziga. Запасной ботинка ham bor menda. Xullas, qaranglar. Hozir bu video juda cho'zilib ketyapti. Bu videoni hozir ikkita qismdan qilamiz. Hozir video qaranglar. Hozir video nima edi? Hozir video tugaydi, ha. Bo'ldi, videoni hozir biz tugatamiz. Hammaga xayr. Ikkinchi qismini keyin olamiz. Hammaga xayr. Xayr. Obuna bosib qo'yinglar. Va kanalimiz rivojlanishi uchun obuna bosib qo'yinglar. Xullas, xayr, mayli.